Shu yerda oyog'imdan o'qiyganman. Bir oltita sherigim oldida ketayotganlar o'lgan. Shu yerdan pulemyotda o'q otgan. Pulemyotda otib, atrofimizni o'rab olgan ekan, pistirmaga tushib qolganmiz. Men Islomov Abduqunduz shu bo'g'im og'riqlari bilan, давление, bo'g'im og'riqlari bilan kelganman bu shifoxonaga. Mana shu 4 kundan beri mana shu yerda лечение olyapman. Hozir ahvolim juda yaxshi. O'zimga yaxshi his qilyapman. Og'riqlar qoldi, mana bo'g'im og'riqlari qoldi. Endi faqat shu oyog'imdan o'q yegan joyim bor, shu yerda juda og'riq qiynab turibdi. Bunga ham, xudo xohlasa, mana лечение qilishyapti, yengillayapti endi. Unda ham o'zgarish bo'ldi, a? Unda ham o'zgarish bo'lyapti. Xo'p, ma'lumot uchun aytib o'tib ketaman. Hoji tog'am o'sha Afg'on urushida qatnashgan, sog'liqlari ancha yaxshi. Biz o'zlari aytmaguncha buni bilganimiz ham yo'q. Tonuslari, baquvvatliklari hozir mana shu o'zlarini anaqalarini aytib turuvdilar bizga. Shuni bir qator odamlarga ham aytib bering, qanaqa holatda bo'lganini. Nimaga o'q yegdingiz? Mana o'sha o'ng oyoqlarida, chap oyoqlarida o'q yegan. Shuni ham hozir ularga og'riq berayotgandi yurganda. Hozir o'zgarish bo'ldi bularda ancha. Shuni ham bitta aytib bering. Ha, biz shu nimani, mahallalarni tekshirib yurganimizda Afg'onistonda, uzumzordan chiqqanimizda ochiq поля da pistirma bor ekan. Pistirmada bizni kutib turgan dushmanlar. Unda bir 100 metrcha qolganda bir paxsa devorga shu yerdan pulemyotda o'q otgan. Pulemyotda otib, atrofimizni o'rab olgan ekan, pistirmaga tushib qolganmiz. Shu yerda oyog'imdan o'q yeganman. Bir oltita sherigim oldida ketayotganlar o'lgan. Biz arobni ichiga o'zimizni tashlab, o'sha yerda jon saqlab qolganmiz. Keyin вертушка chaqirib, вертушка da обработка bo'lgandan keyin bizni yerdan olib chiqqanmiz. Alloh rozi bo'lsin. Qilgan xizmatinglarni Alloh o'zi qabul qilsin. Xursand bo'ldik. Salomat bo'ling, Hoji tog'a. Rahmat sizlarga ham. Qo'llaring yengil bo'lsin, iloyim. Hamisha bizga o'xshagan insonlarni og'riqlarini qoldirib, dardlariga davo bo'lsin, qo'llaring yengil bo'lsin. Bundan ham martabalaring ulug' bo'lsin. Rahmat. Sog' bo'ling.